Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomizda kartadan kartaga pul o'tkazib, cashback orqali pul ishlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga Tenge Bank Mastercard kartasi kerak bo'ladi, keyin Humans ilovasi kerak bo'ladi. O'sha Humansdan biror nomer olingan bo'lishi kerak. Keyin bizga UzCard yo Humo karta qizig'i yo'q, qaysi bankniki bo'lishidan qat'iy nazar, bitta UzCard yo Humo karta kerak bo'ladi, xolos. Birinchi qiladigan ishimiz tenge 20 dollar ilovasiga kiramiz. Ha, bu yerda o'sha tenge bankni master kartasi ham, keyin puli bor o'sha UzCard yo Humo kartasi ham ulangan bo'lishi kerak. Bundan keyin pasta o'tkazmalarga bosamiz. Va telefon raqam yoki karta raqam orqali o'tkazma. O'shani kirgandan keyin past tepada o'sha puli bor kartani tanlab qo'yiladi va pastda o'sha tenge bankni master kartasini tanlab turib, maksimal 1 milliongacha summa o'tkaziladi master kartga. Keyin o'tkazilgandan keyin bu keyingisini bosilganda hech qanday bu bosilgandan keyin master kartga pul o'tadi. Va hech qanday komissiya olinmaydi. Biz BFOS bunda MasterCardga pul o'tkazish. Shu bilan MasterCardga pul tushadi. Keyin bu yerdan Humans ilovasiga kiriladi. Ilovaga kirgandan keyin pasta kartalar degan bo'limimiz bor. Ilovaga kirgandan keyin kartaga kirib turib, mana shu eng birinchidan o'zini Humans viza kartasini to'ldirish bor. O'sha viza kartasi bor. Shunga viza kartaga bosgandan keyin hisobni to'ldirish bor. Hisobni to'ldirishga bosgandan keyin mana bu ulanmagan kartadan to'ldirish degan joyi bor. O'shani bosiladi. Va hozir mana bu tenge bankni master kartasiga qancha summa tushirilgan bo'lsa, o'sha summani yoziladi. Masalan, 1 million tushirgan bo'lsak, 1 million so'm yoziladi va bu yerda pasta master kart tanlab turib hisobni to'ldirish bor. O'shanga bosiladi. Va bu yerda o'sha master karta 16 ta raqami, mana bu yerga sirovga va bu yerga orqasiga CVV kodi. Keyin o'sha kim nomida bo'lsa, o'sha kartani bittiga ism, familiyani yoziladi. To'lashni bosilgandan keyin o'sha master kartdan pul yechib olinadi. Keyin pul yechib olinganiga yarasha 1% cashback beradi. Bu cashback mana bu yerga tushadi. Mana bu yerga cashback bo'lib tushadi. SMSda o'zi aytadi, muncha siz 1 million so'm to'lov qildingiz, muncha cashback oldingiz deb xabar qiladi. Keyin 24 soat davomida mana shu yerga cashback bo'lib tushadi, ko'rinadi. Keyin mana bu Humans viza kartasiga MasterCarddan pul to'ldirilgani uchun bunda pul turibdi, o'sha 1 million so'm. Endi buni 0.25%ga barobar Humo yoki UzCardga o'tkaziladi. Mana bu yerga o'sha UzCard yoki Humo kartani yozib turib, o'sha 0.25%, ya'ni 7500 so'm bo'ladi, o'sha 2 million chiqib ketgan bo'lsa, mana shu summani bunga o'tkazgandan keyin o'sha UzCard yoki Humo kartaga shu bilan yana qaytadan MasterCard orqali Tenge bank orqali MasterCardga pul tashab, yana shu ishni bajarsa bo'ladi, lekin mana bu Humansda 0.25 komissiyasini hisobga olganda bundagi 1 millionga 10 ming cashback berayotgan bo'lsa, mana bu yerga tushadigan bo'lsa, 10 mingni 2.5 ming so'mi o'sha Humansda komissiyasiga ketadi. 1 millionga, ya'ni 1 million so'mga 10 ming so'm cashback tushadi. Bundan 2.5 ming so'mini ayrilsa, sof foyda 7.5 ming so'm bo'ladi. Buni videosini batafsil chiqargan edim. YouTube nimagadir videoyimni olib tashladi. O'shanga ham men video ostiga
o'sha tayyorlagan videoyimni YouTube o'chirib yuborgan videoni joylab qo'yaman. Agar bu olgan tushuntirgan videoyimni tushunmagan bo'lsalaring, o'sha videoni ko'rib turib batafsil o'rganishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.